Ota, sog' bo'ling, umringiz uzoq bo'lsin. Bayramlaringiz bilan tabriklaymiz. Xotira qadrlash kuni bilan bir tabriklab ketaylik deb keldik. Nima deydi? Sizlar bilan faxrlanamiz. Sizlar bor ekansizlar, biz yashab yuribmiz. 100 ga kiring, xudo xohlasa. 100 ga kirganingizda bir yubiley qilib, man kelib bir ashulalar aytib beraman, xudo xohlasa. Qahhor aka. Ha, Xolmatov Qahhor aka. 96 yosh Jamol hoji. Bittacha avara bor. Bittacha avara bor. 18 ta navara bor. Yettita kuyov bor, davra kuyov bor, yettita. Piri badavlat ekansiz, iloyim. Sizga o'xshab yuraylik, biz ham sizni yoshingizga yetib yuraylik. Mana, qadrli do'stim, biz xabar oldik. Senchi? Bu ushbu estafetani barcha san'atkor do'stlarimga va shaxsan Abdurashid Yo'ldoshev, Ulug'bek Rahmatullayev, Doston Ubaydullayev, Muzaffar Abduazimovlarga topshiraman. Ye yoshlar, siz bilan.